Zo'r mehmon qilasizlar, Qozog'iston. Zo'r zilasizlar. Bor Qashqadaryoga bor. Meni uyimga bor. Men kursdamaganda mehmon qilishdi. Bor, yuribboying bor, men sizlarga mehmon qilishdi kursdaman. Mehmon qanaqa qilishdi, men sizlarga kursdaman. Shunday kursdaman, men mehmon qilishdi. Tomosha qilasan. Ko'rib hayron qolasan. Mehmon qanaqa bo'lishini men sizlarga kursdaman. Bor meni uyimga, meni yurtimga bor. Bor. Meni yurtimga bor. Meni O'zbekistonimga bor. Haqiqiy insonchilikni men sizga ko'rsataman. Haqiqiy insonni ko'rsataman men sizlarga. Bor meni yurtimga bor, ko'rasan. Ko'rasan. Men nima yomonlik qildim sizlarga hali? Men birovni bir shapaloq bir mushuk uchun yig'lamayapman. Meni baxtimni bo'lib yubordinglar mana. Mehmon nimaligini bilmaydigan yurtlaringga kelib turib mana shu yerda qo'noq bo'layotgan insonni mehmonligini chustut qilmaydigan insonlar. Men Dubayda bo'lsam ham O'zbekistonga keldim Sardor deylar. Men O'zbekistonda qanday mehmon qilinishini sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Qanaqa mehmon bo'ladi, O'zbekistonda qanday kutib oladi, O'zbekistonda qanday sizlarni mehr-oqibatlikni qanday ko'rsatadi, men sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Men sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Men ko'rsatib ham qo'yganman. Ko'rsatib ham qo'yganman.